Hey yo'ldosh. Labbay xo'jayin, nima xizmat? Menga kimdir bu narsa beradimi o'zi? Voy, sizga hozir eng zo'r narsalarni olib beraman, 1 daqiqa. Bola uchun eng foydali narsalarni terib beraman. Tez tayyor bo'luvchi mahsulotlar kerakmas. Onam iste'mol qilayotgan mahsulotlarmi? Albatta xo'jayin, xuddi shunday. Siz doim yaxshisiga loyiqsiz. Onamiz qoni bizning manbadir. Agar mahsulotni biroz ayniganini sezsangiz, uni darhol onangizga qaytarib bering. Hey, ona uchun ham yaxshiroq narsa qoldirasizlarmi? Axir u ham vitaminlarni qabul qilish kerak. Shartnomaga ko'ra biz faqat chaqaloqqa xizmat qilamiz. Onani boqish otaning vazifasi. Shartnomangiz tipirganim bor. Xo'jayin, endi qorningizni to'ydiraylik. Buncha mazali, menga yoqdi. Xursandman. Faqat endi hojatga chiqmasam bilmaydi. Xijolatga o'rin yo'q. Hammasi nazoratim ostida. Ha, yana bir marta mazza qildim. Buni endi qayerga tikaman? Xavotir olmang. Buni onangiz qoniga oqizib yuboramiz. Bu narsa onamga zarar emasmi? Yo'q, aslo. Onangiz har tomonlama himoyalangan. Tak что xavotir olmang. Voy tavba, bir tiyin bermay ishlatadi-ya bular. Diplomim bo'lganda kattaroq lavozimga ko'tarilarmidim. Hech kimni taklif qilmagandim-ku. Kim? Salom, biz chaqaloqni ko'rgani keldik. Sizlar kimsizlar? Biz chaqaloqni o'ynatgani keldik. Unga hech qanday o'yin kerak emas. Meni shunchalar ahmoq deb o'yladilaringmi? Uchuq, striptokok, papilloma. Agar hozir bo'tdan surmasalaring, ham menga yomonidan keladi. Rostdan ketmasak yomonidan keladiganga o'xshaydi. Ketamiz. Onasida bizga immunitet borga o'xshaydi. Kim kelibdi? Meni so'rashdimi? Ha, shunday, lekin men sizni himoya qilaman. Voy dod, yer qimirlayaptimi? To'lg'oq, xayrlashish vaqti keldi. Ana xo'jayin, xayrlash vaqti ham keldi. Boshni pastga qilib eshikni oldiga yaqinlashing. Hamma xizmatlaringiz uchun sizga rahmat, yo'ldosh. Ukalarimga ham g'amxo'rlik qiling. Albatta, endi shartnomam yakunlandi. Siz bilan xayrlashamiz. Endi bundan buyog'iga sizga juda ko'pchilik xizmat qiladi. Xayr. Sahifamizga obuna bo'lib qo'ying. Shunday videolar endi ko'p chiqadi. Telegram kanalimiz borligini ham eslataverib charchab ketdim. Telegram kanal profil shapkasida.